Assalomu alaykum, akalarim, yaxshimisizlar? Bugun Andijon gaz servisi 12 turbo akamiz Namangandan kelgan. Biz ko'p Namangan, Farg'onadan juda ko'p keladi. Yevropa gaz komplekt Polsha, Italiyanikini qo'yib beryapmiz. Bu o'zimizni Andijondan, Oltinko'ldan, unga ham Yevropa gaz Polsha, Italiyanikini qo'yib beryapmiz. Keyingi mashinamiz Cobalt net paket deysizlarmi, nak paket deysizlarmi? Hammaga nasib qiladigan moto'choqqa ertaga metan qo'yamiz, xudo xohlasa. Ya'ni yangi masli 42 talik balon, tagiga shumkalari bilan qilib berganmiz. Bunga ham salafan, hammaga nasib qilsin. Atka original reduktori, Yevropa gaz Basiko qo'yamiz. Injektorimiz Valtek, Valtekniki, haqiqiy original italyan, 1,5 sekund ochadi o'zi. Вот идеальный qilib. Kimga shunaqangi sifatli xizmat kerak bo'lsa, bilasizlar, telefon nomerini qoldiramiz. 40 kilometr onasini emzi, hammaga nasib qilsin.